Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. Yarim himoyachi Quvondiq Ro'ziyev faoliyatini Malayziyada davom ettiradi. Bugun Malayziyaning Sri Pahang jamoasi rasman transferni e'lon qildi. Shartnoma shartlari oshkor etilmadi. Transfer Market portali futbolchini 250 ming yevroga baholagan. 28 yoshli futbolchi joriy mavsum Toron safida 16 o'yinda maydonga tushib, 2 gol va 1 golli uzatmani amalga oshirgan. Bundan tashqari, Azim Ahmedov hamda Shohnazar Norbekov ham Toron bilan rasman xayrlashdi. Termizning Surxon klubini bir qator futbolchilar tark etdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Surxonni Artyom Filipposyan, Nodirbek Bobomurodov, Qadamboy Nurmetov va Shamil Gasanov tark etdi. Ma'lumot uchun, Filipposyan birinchi davrada Superligada maydonga tushmadi. Gasanov va Bobomurodov ikkitadan, Nurmetov bor yo'q bitta o'yinda ishtirok etdi. Xorvatiyalik himoyachi Frano Ekic faoliyatini O'zbekistonda davom ettirishi mumkin. Ma'lum bo'lishicha 29 yoshli futbolchi Buxoro bilan og'zaki kelishuvga erishgan. Ekic faoliyat mobaynida Xorvatiya, Sloveniya, Vengriya, Bosniya va Gertsegovina klublarida harakat qilgan. Shuningdek, Xorvatiyaning 19, 20 va 21 yoshlilar terma jamoalarida o'ynagan. Uning so'nggi klubi Bosniya va Gertsegovinaning Veles jamoasi edi. Transfer Market portali futbolchini 200 ming yevroga baholagan. Davralar oralig'idagi tanaffusda Bekobodning Metallurg jamoasi bir nechta futbolchi bilan ikki tomonlama kelishuvga binoan rasman xayrlashdi. Bular himoyachilar Arslonbek Bahromov, Filip Stamenkovich, yarim himoyachi Abduvohid Oqtoyev hamda hujumchilar Marko Obradovich va Asilbek Qayumov. Avvalroq Metallurg futbolchisi Ibrohim Ibragimov Olimpik safiga yo'l olayotgan haqida xabarlar ham tarqalgan edi. AGMK hujumchisi Ruben Sanchez faoliyatini Navbahorda davom ettirishi mumkin. O'tgan mavsum 2 yarmida Surxon jamoasiga kelib qo'shilgan ispaniyalik futbolchi kelgan mavsumida 9 gol bilan termizliklarning mavsumdagi eng yaxshi to'pirari bo'lgan edi. Mavsum boshida olmaliqliklar bilan shartnoma imzolagan hujumchi kam o'yin amaliyot sababli o'z klubini almashtirishga tayyor. Eslatib o'tamiz, Ruben Sanchez joriy mavsum barcha musobaqalarda jami 5 gol urishga muvaffaq bo'lgan. Sharof Muhiddinov transferini rasman e'lon qilgan Neftchi jamoasi yig'inida 24 yoshli hujumchi Vahib Tari ishtirok etmoqda. Kelib chiqishi jazoirlik bo'lgan fransiyalik futbolchi ayni paytda erkin agent hisoblanadi. Hujumchi oxirgi marta Tunis chempionatida o'ynagan. Voqealar rivojini kuzatishda davom etamiz. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.